Bunaqasi fanda первый раз bo'lishi. Bolam tug'ilmadimi? Tug'ildi, qasam muddatidan oldin tug'ildi, lekin Husan chiqmayapti. Shunaqasi ham bo'ladimi? Подожди, qarang, o'rtada pauza, nimadir telefon bo'lib qolmaganmidi? Qachon? Bolani olib kelishingizni. Yo'q, bog'on shug'ulisi to'g'ri olib keldi bu yoqqa. Qachon tug'iladi bu? Xotiningizni dardi kelmayapti. Примерно через неделю tug'ilishi mumkin. Еще не знаю, Бог знает. Bir hafta? Да. Changitma. Mayli. Bu darding kelmadimi hali? Ha, yo'q, hali kelgani yo'q. Qachon keladi bu? Chiqqisi kelmayaptimi? Nima? Voy! Keldi. Keldi shekilli. Man, yur, yur. Bog'on shug'ulini olib kel. Ana.